Assalomu alaykum. Bugun 40 million so'mgacha bo'lgan sotiladigan Nexia narxlari bilan sizlarni tanishtiraman. Qonunda boshladik. Nexia 1 sotiladi, rangi oq, sonus ekan. Yili 1997-yil ishlab chiqarilgan, 250 ming kilometr probeg yozilgan. 30 million so'm deyilyapti. Qashqadaryoni Shahrisabzdan bu mashin. Murojaat uchun telefon raqami 90lik kod bilan 132-0101. Yana savdolashsa kelishtirib beradi. Metan gaz o'rnatilgan, yurib turgan mashina. Bu Nexia Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida turibdi hozir. Yili 98-yil, 279 ming kilometr probeg yurgan. 37 million so'm. Holati yaxshi. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Yana savdolashsa kelishtirib beradi. Abmen qilishda iloji ham bor ekan. Damas, Spark. Farqi yo'q, abmen ham iloji bor variant. Gaplashib nima qilaverasizlar? Holati yaxshi. Bu Nexia rangi oq, sonus ekan. Toshkentda turibdi hozir. Yili 1996-yil ishlab chiqarilgan, koreyski Nexia deyilyapti. 127 ming kilometr yurgan probegi, aniqroq yozilgan, uni undan ko'p yurgan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, narxi 3800 dollar deyilyapti. Oldi sidenalar Lacetti'niki qo'yilgan. Yurib turgan mashina. Bog'lanish uchun telefon raqami 951-19-19 90lik kod bilan. Nexia 2 sotiladi, rangi sariq, 1.6 motor ekan. Yili 2009-yil, 247 ming kilometr yurgan. Taksi qilishga tayyor turgan mashin. Narxi 4000 dollar deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Bu mashin Buxoro viloyati Jondor tumanida turibdi hozir. Telefon raqami 99lik kod bilan 0-29-75-93. Nexia 1 sotiladi, rangi oq. Yili 2004-yil. 780 ming kilometr yurgan probegi. Rossiyaga qatnagan bo'lsa kerak bu mashin. 35 million so'm deyilyapti. Yana kelishtirib beradi. Metan gaz o'rnatilgan. Telefon raqami 99lik kod bilan 354-47-10. Oq Nexia 1 sotiladi. Buxoro viloyatida turibdi bu mashina. Yili 2005-yil. 3500 km yurgan. Donus ekan bu mashin. 1.5 motor. 40 million so'm deyilyapti. Metan o'rnatilgan. Yana savdolashasizlar kelishtirib beradi. Telefon raqami 99lik kod bilan 706
56 30. Bu maşında 25 faiz kreske bo'lgan ekan. Nexia 1 sotiladi. Sonus ekan. Yili 96 yil ishlab chiqarilgan. 358 000 km yurgan. 40 million so'm narxlanyapti. Yana savdolashga kelishtirib beradi. Mashin holati yaxshi. İki qo'l haydalgan. Telefon raqami 90'lik kod bilan 980 45 99. Kansaner gidravlikalari bor maşinga. Chiqol o'rnatilgan. Maşin Toshkentda. Nexia 1 bor. Bir xil haydalgan. Holati a'lo darajada. Zo'r turibdi maşin. Yili 2008 yil ekan. 316 000 km yurgan. Narxi 40 milyondan sal teparoq 42 milyon deyilyapti. Donus ekan. Savdolashsa shu 40 yo 40 dan pastroqda ham gaplashsa bo'ladi. Xo'p. Bu mashin Qoraqalpoqda turibdi. Qoraqalpoqcha gaplashishni bilsalaring bemalol telefon qilaveringlar. 93lik kod bilan 201 82 83 telefon raqami. Bog'landib gaplashib kelishib olasizlar. Srochni Nexia 2 sotiladi. Sirdaryoda turibdi bu mashina, Gulistonda. Yili 2009 yil, 540 000 km yurgan. 42 million deyilyapti, lekin bemalol shu 40 yo 40 dan pastroq ham kelishib gaplashib olsa bo'ladi. Mashina holati zo'r, son strambler ekan, 100 talik metan o'rnatilgan. Telefon raqami 99lik kod bilan 477 36 62. Nexia 2 sotiladi. Suyagi butun, orqa krilada kraskasi bor ekan bu mashinani. Yili 2008 yil, 500 000 km yurgan probegi. 42 million deyilyapti. Bemalol 40 yondan pastroqqa ham kelishib olsa bo'ladi. Mashin Toshkentda turibdi. Holati zo'r. Suyagi butun, faqat naqdga sotilar ekan. Telefon raqami 90'lik kod bilan 322 80 44. Srochni Nexia 1 sotiladi. Rangi oq. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida turibdi bu. Nexia yili 2007 yil, probeg yozilmagan, 41 million so'm aytilishi kelishtirib beradi, Srochni sotiladi. Telefon raqami 91lik kod bilan 948 81 92. Nexia 1 sotiladi. Donus ekan, rangi oq.
Toshkentda turibdi bu mashina. Yili 2007-yil, 400 ming kilometr yurgan, probegi 41 million aytilishi so'm. Xo'p, bu mashinada o'ng tarafida krilo bilan kapotida petnosi bor ekan. Qolgan joyi ham anasasi joyida bitta himchistka qilish kerak deyilyapti. Beshumga qilingan. Telefon raqami 93lik kod bilan 386 88 58.